Ramazan'dan ötüp gidiyorum. Bu aslında bu yolda Darb-ı Sunna diye. O anette bir masjid durup değil mi? Haydi yine masjid. Gelesiler gel cidden bir güzel nasan kız. Maşallah, tebarakallah. Maşallah. Avval marra konuşuyoruz ha. Birinci madde konuşuyoruz. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي سان شو بلقى نساء عشان سلاد حتى بسلاين أمام ولا ساق ولا أجدر عشان نام ولا يبت فيديو شرال ما يفهم يوتيوب كا لأنك إشلار بلان بولب وأم جنا كسلك سبب ليه چون إيش فيديو شرال مدم إن شاء الله بقولك فيديو مز إن شاء الله رأس زور فيديو بلاده بقولك فيديو مز أجدر هم تاريخي وهم سياحي فيديو أم بلاده إن شاء الله يعني رأس زور فيديو بلاده إن شاء الله بقولك فيديو مز أجدر دین منواردن دنیاگا این یخشی یولده سلرگه کسته من انشاءالله انده دیسلین اینکه بو یولگه رسول الله صلی اللہ علیه وسلم شو مسجدتن یعنی اوز مسجدلردن اوز اویلردن یا مسجد قباگه چرد یا آیاگه یا منب مسجد قباگه بارا کرلر شو یولده آزر سعودی عربستانه حکومت رس زور قلب ست خوشکن شو جایی دیسلرگه کسته من انشاءالله برینچه ویدیومزه باشدیم من عزیزان آذر من مسجد نبایی ن اطراف دامن شو جای دن باشتش کرد چونکه لرگات کنده رسول الله صلی الله علیه و سلم از اویلردن یعنی مسجد مسجدتن رسول الله صلی الله علیه و سلم مسجد لر آلدن اویلریده یعنی مسجدی ایچیگه اویلریده رسول الله صلی الله علیه و سلم شو اویدن اویلردن شو مسجدتن تا مسجد قباگچار آیاگه یورب کتردلر هر شنبه کن آیاگه باردلر چون اصلا سعودی عربستان ده حکومت شو جاید چرایلی قلب ست پویشکن آزر شو جاید سلرگه کستم انشاءالله برین چه سلرگه قدم باشتشمزه و قد دوگدشمزه و قصی اولن کتشمزه سلرگه کستیم کتک الازدر آزر ترگن جایم مسجد قمامه مسجد قمامه آل ده من قیلر منو بلاستاسم مسجدلر یعنی مسجد نباوی و منو یول مشتن توغر کتسیز مسجد قباگه ایت بارست لیکن اصل یول رسول الله صلی اللہ علیه وسلم یورگن یولاره منو یول بولاده منو یولدن توغر کتسیز مسجد قباگه بارست لیکن مسجد قبانه بر چکدن چکست لیکن بو یول مسجد قبانه توغرگه چکرده یعنی مسجد قبانه دروازه سکه چکرده لیکن بو مسجد قبادن کم گنه آرقاراق چکرده اچون چون بو یولده سعودی عربستان ده حکومت ده ست قویشکن باشلیده آن جایمز انشاءالله شو جایدن بولاده مسجد قمامانه آلده شو جایده هم کم گنه تعریف قویش لرگه شو اطراف لرگه تقریبا بر توت ده مسجد بار مسجد قمامه و مسجد ابوبکر صدیق رضی الله عنه و مسجد عمر بن خطاب رضی الله عنه و کین بو میمخانه آرکاس که هم بر مسجد بار مسجد عمر بن خطاب دارن بو جایده منطقه المصلیات دیلده بو جایده چو جایدن باشنمز انشاءالله یوریلر سلر بلم چو یولده کروب چکمز قنده یول قلقم ساتشکن و نیچی دقیقه گیت بار لده همه سنه کروب چکمز سیقا مامادن اوتو کتی اپم بو اصنده بو یولده درب سنه دیلده عربی تلگه درب سنه ما دیگنه یعنی سنت یول دیگنه انشو یولده سلر بلم انشاءالله چی یولده کرب چکمیز کتک نایزدر باش ندیک اون مسجد قمامه منو مسجد قمامه و بو تمانگه رسول الله صلی اللہ علیه مسجد لره و سلر گید کنم دی ما میمخانه نو ارخست که بر مسجد بار قیلر اون اتا بر مسجد کرب دیم ایده گینا مسجد بو مسجد دو اتا مسجد عمر بن خطاب رضی الله عنه دیلده عمر بن خطاب رضی الله عنه otlarga qop ketgan masjid shu to'rtta masjidlarga kiradi hatto uchta masjid va bitta masjid bu bilan to'rtta bo'ladi shunday to'g'ri ketamiz inshaalloh bu yo'lda vajihat qubo deb qo'yishgan hozir quboni vajihasi deb qo'ygan bu yo'lga rosa ko'p tarixiy joylar va chiroyli joylar va do'konlar magazinlar ovqat yeydigan oshxonalar har xil narsalar bor yo'lga ketayotganingizga hech ham siqilmaysiz inshaalloh sizlarga shularda hammasini video qilib chiqamiz azizlar man yerdan keldim hozir vajihat quboga kirdim ya'ni quboni vajihasiga kirdim bu yo'lda chiroyligi shu tomondan boshlanadi azizlar qayalar mashallah tabarakalloh chiroyli chiroyli do'konlar xurmo do'kon ekan har xil do'konlar bor manda kofe ham bor ekan mashallah tabarakalloh anda atir sotadigan joy ekan mashallah har xil narsalar topasiz batta ham siyohat ham bir sunnatni bir bajargani kelsangiz ham bo'ladi rosa chiroyli joy qo'yishgan batta qaylar vajihat qubo deb yozib qo'ygan qaylar mashallah Əlazlar, haramdan çıxkanızdəy, şimdi kofelərdə qorasız. Oturub, bimanol, kofi, ya çay içsiz buladı. Avqatlar ham bor, hər xil avqatlar, burger bəsən, ya ki,
koynak olsun yoki avqatlar olsun har xil narsalar bor maqsad. Mashallah tabarakalloh. Hozir biz azizlar Vajihat Quboni eng muhim asosiy joylarga keldik. Mana soat, Madina Munavvaraning bir soati. Oldin bu soat boshqa joyda edi, lekin hozir vaqt olib qo'yishibdi. Qayerlar atrofda azizlar? Hamma aynalgani keladi bu tomonga. Bu tomon Tuqazab deyiladi, tillo bozori. Mashallah. Hali matta koynaklar ham bor ekan. Ani maqsad nima istasangiz bor azizlar. Avqatdan boshlab to koynakgacha. Mana azizlar, bu yo'limizga biz bilan Abdusamad ham bor. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana inshaalloh bugun darb sunna qilamiz. Nabiy sollallohu alayhi vasallam yurgan joylardan yuramiz inshaalloh. Haramdan to Masjid Qubogacha. Inshaalloh oyoqga boramiz. Oyoqga boramasam skuterga boramiz inshaalloh. Bu yo'l atsat nechta daqiqalik, ya'ni uzunligi nechta daqiqa? Ya'ni aytsamiz 1 soatlargacha yetib bora olamiz. Ayyo, Masjid Qubogacha? Masjid Qubogacha 1 soatlargacha yetib bora olamiz. Ayyo. Inshaalloh. 1 soat ya'ni. Hozir tez boraylik namozga, kech qolmaylik. Keling, sizlarga juda ham bir go'zal narsam ko'rsataman. Ayla tepani. Maşallah. Emoraga kamil vücuhaga şimdi haramdan kebiyatken vaktlerinde şimdi kurasılar ayetel kursi yazın maşallah. Eyvah. Maşallah. Ayetel kursi yazın. Maşallah. Ayetel kursi ayı namazdan keyin her dönem okaydağın ayet. Eyvah. Maşallah. Hamasız şunga yazırken akara. Maşallah. Tebarakallah. Emir güzel. Maşallah. Çok hoş. Yürü hamsat bana o yoldan gidelim. Evet. Çünkü bu tarafta Masjid Quba ko'rinadi. O yoldan yoramız. İnşallah eğer charchab qolsamiz skuter olib ketamiz. Inshaalloh. Albatta skuterlar ham bor-ne? Hassas bor. Har xil mashallah muassasalar, arabchaga muassasalar deydi. Ya'ni haliga sayklinglar. Eyvah. Skuter bor, oddiy mashinalilar bor. Ko'rsatamiz. Ko'rsatamiz inshaalloh. Keyin biz bilan Rahmatulloh ham bor. Salom devoring. Salom, salom. Azizlar, mana bu yo'ldan keldik. Qaylar kelganingizga, mana bu binoya kelgandan keyin, ya'ni mana bu imora kelgandan keyin 2 yil bo'linadi. Lekin bu yo'ldan yurishimiz kerak. Chunki bu yo'ldan yursangiz, Masjid Qubo ko'rinadi. Uzoqdamdek manarasi ko'rinib turadi. Bu tomondan ketsangiz ko'rinmaydi. Shuning uchun bu yo'ldan ketamiz. Ikkov yo'l bir xil. Ikkov yo'lga ham hamma narsa bor. Shu bozorlar, do'konlar, har xil do'konlar bor, faylar. Har xil do'konlar bor. Hozir bu joy Madina Munavvarani ko'p asosiy bir joy hisoblanayapti hozir. Chunki bu joyga nima istasangiz bor-da, bu joyga kelsangiz, nima istasangiz topasiz. Shuning uchun ko'p muhim joy bo'lgan hozirbat. Hamma narsa bor, mashallah tabarakalloh. Ko'rganlaringizdek, odamlar ham rasa ko'p, mashallah tabarakalloh. Qaylar, mashallah. Absomat, ko'p chiroyli joy tutishibdi. Juda ham boshqacha qilib qo'yishgan. Oldinda bunaqa emas edi, oddiy edi. Eyvah. Yo'llak, oddiy yo'llak edi. Mashallah hozir har narsa topasiz yo'lda. Avvaldan haliga qil qolmaysiz. Eyvah. Chap tomon, rost tomon qarasangiz ovqatlar bor, sotib oladigan narsalar bor, magazinlar bor, komil hammasi magazin. Eyvah. Bu tomonga azizlar kechasi tomondan kelsangiz, bu tomon to'lla bo'ladi. Odamlar rasa ko'p bo'ladi. Ahl baladam, ya'ni Madina Munavvarani ahli ham bu tomonga kelib aylanib yurishadi. Chunki bu tomon kechasi tomondan ham rasa chiroyli ko'rinadi. Inshaalloh, agar imkoni bo'lsa kechasidan ham sizlarga video qilaman. Sizlar yo'lda ketayotganingizga har xil narsalar ko'rasiz. Aylar, mashallah, tabarakalloh. Ko'ynak bo'lsin, yo ovqat bo'lsinmi? Nima bo'lsa, qaylar, nima narsa bo'lsa, hamma narsa bor. Biz oldin kelgandikmi, ular ham yo'q edi. Ha. Ular ham yangi qilishdi. Ha, mashallah. Mana o'tsak-o'tmagan nimalar ochib, daraxtlar qilib qo'yishdi. Eyvah, mashallah, tabarakalloh. Buning sababi bir narsasi ham borki, daraxtlar qancha ko'proq bo'lsa, qancha havolar sovuq. Eyvah. Havo issiqda odamlar juda ham ko'p keladi bu tomonda. Eyvah. Ahl balad ham eng ko'p, ahl balad kelsa ham mashta keladi. Eyvah. Chunki hamma narsa bor, hamma narsa topasiz. Rasa chiroyli joyingizlar, mashallah, tabarakalloh. Sizlarga aytsam aytgandaysizlar, bu yo'lda darb sunna deyiladi. Ya'ni sunnat yo'li degani. Bu yo'ldan yursangiz, qanaqa bir sunnatni amalini qilgandek bo'lasiz. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimasi ish qilgan bo'lsalar, ana shu narsa bizga sunnat bo'ladi. Mashallah tabarakalloh, shu sunnatni amalini qilish uchun shunday chiroyli joy qilib qo'yishibdi. Davom sizlarda ham shu yerda kelish nasib qilsa, shu joyni ziyorat qilinglar. Agar bo'sh qolsalar, shu yo'ldan Masjid Naboiydan to Masjid Qubogacha oyoqqa boringlar. Azizlar, hech do'konlar to'xtamaydi, qaylar. Mana bu asirat ham bor ekan, ya'ni asir tabiiy asirlar bor ekan, mashallah. Do'konlar hech ham to'xtamaydi, mashallah, tabarakalloh. Qo'li chap, qo'li rost, qo'li hammasi do'konlar azizlar, mashallah, tabarakalloh. Keyin qayerda azizlar, matta yozib qo'yganam. To'g'ri ketsang Masjid Qubo deyapti. 3 ta masjid bor ekan.
Haylar, hatta ki irşadatlarda ham yozib qo'yishgan, mashallah. O'zgechadan keyin bir 15 daqiqadan keyin yana yursamiz, Masjid Quboni manarasi ko'rinib turadi. Sizlarga ko'rsataman inshaalloh. Sizlar oldin bu joy oddiy yo'l edi va uylar bor edi albatta. Rasa ko'p uylar bor edi. Hali buzuq eski uylar bor edi. Lekin Saudiya Arabistoni hukumatı mashallah tabarakalloh shu joyni chiroyli qilib sotib qo'yishdi mashallah. Hamma binoyani har tomoningizni ko'rsangiz, hammasi bir xil rangga qilingan, oq rangga qilingan mashallah va lavhalari ham bir xil turgan mashallah tabarakalloh. Yin qarilarga ham monday mashinani ham qo'yib qo'yishgan. Kim kechachagan bo'lsa, shunday mashinaga minib ketaveradi. Mashallah tabarakalloh. Sizlar ozgacha yuribmiz. Taqriban 1.5 kilo qopdi, taqriban kilo deyladim, hatta bilmadim. Masjid Quboga 1.5 kilo qopdi, hatta yozib ham qo'yishdi, mashallah tabarakalloh. Ozgacha ketyapmiz. Qaylaysizlar, mattimda ochiq joy ekan. Matta mayda bolalarga o'yinlar qo'yishdi, mayda bolalarga o'yin sotib qo'yishdi, matta mashallah. Yo'lni ko'ryapsizlar, maysa chiroyligini. Mashallah tabarakalloh. Haylar. Mashallah. Daraxtlar qo'yib, darsa chiroyli qilib qo'yishdi. Va binoyani qaraylar. Imorani. Rasa eski ekan qaraylar. Darvozasidan bilinib turibdi qaraylar. Rasa eski ekan. Mashallah. Yo'lga ketayotganingizda sizlar hech ham siqilmaysiz. Atrofingizga do'konlar, odamlar ketyapti, kelyapti. Mashallah, rasa zo'r joy ekan. Qaraylar, hatto odamlar ham bor, mashallah. Borib kelishyapti Masjid Quboga. Hamsoat qanday? Mashallah, batti ko'rmagandiklik. Endi o'zimiz ham endi bir o'zi aslida birinchi marta biz yurishimiz. Eyva. Kelganmiz, o'taman kelganmiz, lekin yurmaganmiz oxirgacha. Ha. Sizlar bunday ketayotgandik, bunday chiroyli masjid ko'rib qoldik, qayerlar? Mashallah tabarakalloh. Bu masjidni otajlar Masjid Billadin deyiladi. Bilganimcha, bilmadim. Men bilganimcha Masjid Billadin mana shu masjid tot. Biz yo'limiz bu tomon. To'g'ri ketdik. Taqriban azizlar, ozgacha bir 15 daqiqa bo'lyapti yurganimizga. Yana bir 25 daqiqalik yo'limiz qoldi. Qayerda azizlar, mashallah tabarakalloh. Bu keyin hayda mana uni chiroyli so'ra qilib qo'yishdan. Mashallah tabarakalloh. Absolyut video qilyapti. Qayerda azizlar, Masjid Qubo agar munohada qilayotgan bo'lsangiz, qayerlar? Masjid Quboni manorasi ko'rinyapti, qayerlar? Mashallah tabarakalloh. Yani, rasa yaqin qoldik azizlar. Ozgina yarim tugadi taqriban. Yarim tugadi. Videoga mashg'ul bu. Yarim qoldi inshaalloh. Rasa kam qoldi. Bir 20 daqiqalik qoldi-da. 20 daqiqalik qoldi. Ha. Mashalloh. Qaylar, masjiddan Masjid Quboni manorasi ko'rinyapti. Mashalloh. Azizlar, mana ko'p chiroyli joy qilib qo'yishdi. Qaylar, menda chiroyli rasm qilib qo'yishdi, mashallah tabarakalloh. Qaylar, tuya yuradigan rasmlarni qilib qo'ydi. Ha, mashallah. Masjid Naboiyni, masjid atrofi avval hammasi bog' bo'lganda, eyva. Hammasi bog' bo'lgan. Eyva, mashallah. Chiroyli rasm qilib qo'yishdi. Qaylar, mashallah tabarakalloh. Mana bitta La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deb yozib qo'yishdi. Mashallah tabarakalloh. Keyin mana Masjid Naboiyni mana darvozalarini ham suratini qilib qo'yishdi. Mashallah. Rasa chiroyli qilib qo'yishdi, mashallah mana. Qaylar, mashallah tabarakalloh. Ozgacha biz ketyapmiz. Qaylar, Masjid Qubo ham vaziq ko'rinyapti, qaylar. Mashallah tabarakalloh. Mashallah, yomon chiroyli kelibdi. Mana ro bilan yomon chiroyli kelibdi. Mashallah tabarakalloh. Avval marra ko'rishimiz. Birinchi marta ko'rishimiz. Eyva, yangi qurilganda hozir. Yangi qurilgan, undan ko'rdim. Eyva, mashallah. Juda ham chiroyli kelyapti hatto. Hatto azizlar, yomon chiroyli sura chiqadi hatto, ha? Inshaalloh, mashallah, tabarakalloh. Ko'zga ko'zga boshqacha, lekin kameraga boshqacha ko'rinyapti. Kameraga boshqa xil, ha? Boshqa xil ko'rinyapti. Ko'zga boshqa xil. Boshqacha mashallah. Ha, mashallah, tabarakalloh. Va osmon ham rasa chiroyli bo'lyapti, shukrlar. Yomg'ir yog'aman deyapti, mashallah, tabarakalloh. Inshaalloh yomg'ir yog'adi. Mana uni qaraylaysizlar. Mashallah qaylar, vendor bo'lib kelyapti Masjid Qubodan. Mashallah.
شنداي خدمات لاريان بار ما شاء الله. شاشة سيس شنداي ما شاء الله. من الكيسيس بلادة. قايلر ازلر اولدن سلر قد كانتم اكي يولد كانتم قايلر بز مانا ويولدن كيلك قايلر اكي يول انت بر يول بولد قايلر ما شاء الله تبارك الله ميچنكي بو تمانده دوكولر توغا ده همسي اتاقى ويلر بارده ويلر سبب لگيچون اكي يول بوغانا كان قايلر ما شاء الله تبارك الله انت بر يول بولد ماشنا بدتن كتا ده بدتن كيلر مانا ازلر ما شاء الله تبارك الله مسجد قباقة رسا يقن قولك مادة يول بيك لكن قيلر يول مادة إشارة قبقوشبته دون شرائلك جاي قبقوشبته قيلر ما شاء الله تبارك الله يعني حتى ماشنا بسهم كرالة ده بطمان دايزلر كرب كتالة ده وجايدان چخب كتالة ده قيلر طور مسجد قبا ادملر اوتش سبب لگیچون اشاره خب قویشبته ما شاء الله تبارك الله لعزلر كوب مهم جایگه کلی گازر تاریخ جایلردن bir joyga keldik. Masjid Quboga yetmasdan oldin. Haylar, madda bir masjid bor. Bu masjidni otangizlar Masjid Juma deyladi. Nechun Masjid Juma deyilgan? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Masjid Quboni qurib bo'lganlardan keyin to'g'ri shu tomondan ketayotgandilar. Ya'ni Dina Munavvarani ichiga kirayotgandilar. Lekin ketayotgan vaqtlarga bitta to'xtab juma namozida shitta o'qigan ekanlar. Madina Munavvariga birinchi juma namozlari shitta o'qigan ekanlar. Achunchun Masjid Juma deyilgan. Bu joyda ham men sizlarga video qilganman. Masjid Juma deb yozsang chiqadi kanalimga. Rasa zo'r hikoyat bor va ichi chiroyli. Rasa ichi chiroyli masjid deycha. Bizni ham yo'limiz rasa kam qoldi. Mashallah tabarakalloh. Endi Masjid Jumadan ham o'tib ketyapmiz. Masjid Qubo. Rasa kam qoldingizlar. Mashallah tabarakalloh. Qancha Masjid Quboga qancha yaqin bo'lsangiz, ashuncha joylar ham chiroyli bo'lib ketyapti qaylar. Mashallah tabarakalloh. Yo'llarni ko'ryapsizlar. Inshaalloh bu videomiz 20 daqiqadan ko'paymaydi. Chunki rasa ko'p chiroyli joylar bor sizlar. Hammasini video qilib chiqmoqchiman sizlarga. Har tomoningiz annasa, ya'ni har qancha yursangiz, ancha ko'p narsalar ko'rasiz. Mashallah tabarakalloh. Hozir ko'p muhim joyga keldik sizlar. Masjid Quboga rasa yaqin qoldik. Qaylar. Rasa chiroyli joy tuzatishibdi. Ham Samad. Hozir ko'rsataman. Qaylar sizlar. Mashallah tabarakalloh. Yomon chiroyli joy-a? Mashallah. To'g'ri Masjid Qubo. Hatto aylanib ikki marta attik yana aytamiz. Hatto aylanib aylanib biraz charchamaysiz va siqilmaysiz. Eyvah, mashallah tabarakalloh. Ham atroflayin azizlar qaylar bog'. Qaylar bu tomon ham bog'. Masjid Qubo azizlar Masjid Qubo kelsiz, agar mulohaza qilsangiz, atrofi hammasi bog'. Chunki bu tomon Madina Munavvarani Al-Aliya degan tomoni bo'ladi. Ya'ni Al-Aliya nima degani? Al-Aliya degani Madina Munavvarani tepaligi degani. Shu Madina Munavvarada bunday Masjid Quboga yetaversiz, atrofingiz hammasi bog' bo'ladi. Bog'lar rasa ko'p ko'rasiz. Nima daraxtlar ko'p ko'rasiz? Hammasi xurmo daraxtlari rasa ko'p ko'rasiz. Madina Munavvara azizlar shu daraxtga ma'ruf, ya'ni xurmo daraxtga ma'ruf. Qaylar azizlar, madda chiroylik chiroylik bunday maydagina maydagina do'konlar qo'yishibdi. Mashallah tabarakalloh har xil narsa sotish akamatda. Mana o'tiradigan joylar, qaylar o'tirsangiz bo'ladi. Choyingiz olib kelib o'tirsangiz bo'ladi. Mashallah tabarakalloh. Ya'ni azizlar, bu yo'lda nafaqat sunnatni bir bajargan bo'lasiz, hattoki tarixlardan ham o'rganib chiqasiz. Mashallah ko'p chiroyli joy qilishibdi. Inshaalloh kelib bu joyni ziyorat qilasizlar. Bu keyin oxirinchi yo'lingizga chiroyli kattagina masjid ko'rinadi. Bu nima? Masjid Qubo. Qaylar azizlar, rasa chiroyli ko'rinyapti albatta. Inshaalloh tabarakalloh. Azizlar, bu masjid Madina Munavvarani ikkinchi katta masjidi hisoblanadi. Uni atrofini hammasini chiroyli qilib qo'yishdi, mashalloh. Chiroq ham yondi. Chunki shom azon rasa yaqin qoldi. Shuning uchun chiroqlarni ham yondirishdi, mashalloh tabarakalloh. Qaylar, hamma joy chiroq bo'ldi. Alhamdulillah azizlar. Masjid Quboga ham yetishib keldik. Qaylar azizlar, Masjid Quboni, mashallah tabarakalloh. Ha, Samad, qanday bo'ldi? Alhamdulillah. Mana shunday Quboga ham yetib keldik. Birinchi marta qilishimiz uchun. Eyvah. Birinchi marta yurishimiz. Yana ko'p qilamiz inshaalloh. Ko'p kelamiz. Inshaalloh. Billah inshaalloh sizlar ham kelishlikka tavsiya qilamiz. Inshaalloh. Kelinglar, juda ham go'zal joylar. Mashallah. Qancha daqiqa bo'ldi hozirgacha, Samad? Tayman, 1 soat desam bo'ladi. 1 soat yo 40 daqiqa. Eyvah. 40 daqiqaga yetib keldik. Ya'ni sekin yursangiz 1 soat bo'ladi. 1 soat bo'ladi. Lekin ot yurib kelsa shunday
35 دقيقة. قرق دقيقة. ايوه ما شاء الله تبارك الله. عزيزلر راسه جراي جاي خيلر. تخيلوا عزيزلر ما شاء الله تبارك الله. كيتشاس كوستاتيليك ديديك لكن فيديو يومون وزوم كتا ده وزي كتا ماشيني كتشار وزي كيتشاس شنا قبلها شنا قبلها ده شنا عزيزلر راس زور رحلة بول ده رحلة ديلا ده عربي تلقى بالمادم ما ديلا ده وزباكي تلقى اقاوزة كوميتات لقي وزور رسلة ان شاء الله شنا عزيزلر خاشاندن بقانت فيديو قلمان دبيور قانتن بجويدة لكن هيتشم إمكانيات إشلر بلان بلو بهيتشم إمكانيات يوغد يعني بوش بلو المادك هيتشم الحمد لله بقون بوش ديك بزدتك شو جويدة فيديو قلب شو يولدن يوري لك ديك قاني أبسان تأثيراتي ذاتي قاني نما بول ما شاء الله بما تكورشمز بو يولارد أزلين تأثيرات لارمزي كوردلارين o'zi aslida necha yillardan keyin boshqa joylar ham juda ham boshqacha bo'ladi. Necha yillardan keyin sizlarga ham yana ko'rsatamiz. Inshaalloh qarab turasizlar. Inshaalloh. Azizlar, shu Madina Munavvaraning eng go'zal joylaridan, ya'ni Masjid Quboni oldidan bu videomiz oxiriga yetdi deyman. Inshaalloh qarab turinglar. Keladigan videolar, rasa zo'r videolar bo'ladi inshaalloh. Bu keyin azizlar, inshaalloh hayitdan keyin, shu hayit qurbon hayitdan keyin inshaalloh rasa zo'r bir ishga yo'l olyapmiz inshaalloh. İnşallah hamamız ya manfaatlik bir iş qilyapmiz inşallah. En yaqin vaqtda inşallah sizlarga e'lon qilamiz inşallah. Şunday sizlar shu go'zal joydan, chiroyli joydan videomiz oxiriga yetdik. Agar bu video sizlarga yoqqansa like berasizlar. Like abadan islaringdan chiqmasin. İnşallah. Kanalimizga inzimon bo'la olasizlar inşallah sizlar. Keladigan videomizda ko'rishganimizcha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.